Stadionlar marvaridi yangi Santiago Bernabeu 11 yil davomida ishlangan loyiha ayni paytda dunyoning birinchi raqamli klubi va uning birinchi raqamli stadioni yangi Santiago Bernabeu haqida. 2023-yil oxirigacha tugallanishi rejalashtirilgan stadionni loyihalash 2012-yilda boshlangan. Jahonga mashhur L35, GMP va Ribus kompaniyalari tomonidan loyihalashtirilgan arena yangi dunyo stadionlari marvaridi deya e'tirof etilmoqda. Arenada o'yinni tomosha qilish uchun ideal sharoit yaratilgan. Iqlim nazorati 15 daqiqada to'liq yopiladigan tom shular jumlasidan. Yangi Bernabeu bir vaqtda konsert zali, do'konlar tarmog'i, biznes forumlar, mashinalar uchun garajlar tarmog'i, basketbol, tennis va shunga o'xshash turnirlarni o'tkaza oladi. Bu vaqtda stadion chimi inshootning pastki qismida parvarish qilinadi. Arena atrofida katta hududda yangi bog' tashkil etilgan bo'lib, bu insonlarga madaniy hordiq va toza havodan bahramand bo'lish